csinálom, hogy nem megyek arra a stand-up. Hát te óvajeses aszambasz. Mányeses aszambasz. Lékigén Özbekistan, halkanı bağrını içi dege çapandı içi dege, bir halk de. Jurnalistlar Yulduz Usmonovani sudga berdi. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Qoraqalpog'istonlik jurnalistlar Yulduz Usmonovani sudga berdi. Yulduz Usmonova sudga kelmadi va uning bemor ekanligi aytilmoqda. Sud jarayonlari bugun 7-iyul kuni soat 14:00 da bo'lib o'tishi belgilangandi. U bugun Toshkent shahridagi fuqarolik ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tumanlar aro sudga kelmadi va uning bemor ekanligi haqida sprav keltirilganligi, sud esa o'z ishini 16-iyul kuniga qadar qoldirganligini aytilmoqda.